To'g'rirog'i, yer endi bizni tortish o'rniga o'zidan itaryapti. Buni to'g'irlashning yagona yo'li bor. Bu ham bo'lsa yer osti olamiga o'tish. Sizlar yoqtirgandek har doimgidek kulgili va qiziqarli video. Va yana agar hali ulgurmagan bo'lsangiz, iltimos kanalga obuna bo'lib qo'ying. Negadir 68% odamlar bu ishni haligacha amalga oshirmagan. Buni albatta to'g'irlash kerak. Mana senga bo'lmasa, bu nimasi yana nimaga olam teskari ko'nglim aynib ketyapti. O'zi bilardim, sen palakat chaqirgan joyga bormaslik kerak. Hammasi shu qadar noodatiy, bugun hali ko'p-ko'p qayd qilaman shekilli. Shuning uchun xafa bo'lmaysan, ora-orada bunday qilaman. Ey, nima qilganing bu? Obbo, quladim. Yoki to'g'rirog'i uchib ketdimmi? Xo'sh, nima endi cheksiz qulaymanmi? Yo'q, kislorod yetishmayapti. Qanchalik hammasi noodatiy, ko'nglim aynib ketyapti. Tezroq hammasini avvalgidek qilishimiz kerak. Buning uchun esa Netherga otlanishimiz kerak. Shuning uchun shoshildik. Nima? Atigi Nether portal qurishda ertaroq aytmaysan, 5 daqiqalik ish-ku. 5 daqiqalik ish, ishonching komilmi? Ishonchim komilbek, yo'y beraman. Har doim Minecraftda daraxt oxirigacha chop deyishadi-yu, lekin bu Minecraftda emas menimcha. Yi, ukam, teskari Minecraft bo'lgandan keyin shuda. Ha, oyog'imiz tagidagi barglar yo'qolib ketsa yomon bo'ladi. Oho, manzarani qara. Qanchalik qayd qilgim kelyapti. Qiziq, suvga tushsak nima bo'larkan, tekshirib ko'rish kerak. Ha, faqat bundan oldin kel o'zimizga hech bo'lmasa tosh aslahalar yasab olaylik. Hi, mana buni qara, verstak. Hamma narsa judayam g'alati. Netherga portal qilish oson vazifadek tuyulishi mumkin, lekin bunaqa Minecraftda hattoki shu ham oson bo'lmasa kerak. Kel, shuning uchun reja tuzib olaylik. Bunisini menga qo'yib ber, patsanjo. Rejam bunday: temir kovlaymiz, paqir yasaymiz, blok to'playmiz, lava ko'li qidiramiz, oxirini topamiz va portal yasaymiz. Ajoyib, unda yuqoriga kavlab, pastga kavlashda davom et. Endi o'zingcha aqllisan-da, zo'r gapirdim deb o'ylayapsan-da. Seni gaplaringga asta-sekin immunitet paydo qila boshlayapman. Bilasanmi, ko'nglim aynishdan to'xtadi. Bu kunda o'zimni yaxshi his qilyapman. Sababi hamma yer xuddi yaxshidek. Lekin tashqariga chiqsam o'lib qolaman. Gapirma, mening ham ko'nglim ayniyapti. Xo'sh, o'zimga tosh kirka yasab olsam tayyor. Yur, tezda suvga tushib boraylik, nima bo'larkan qiziq. Hozircha tasavvur ham qilolmayapman suvga tushsak nima bo'lishini. To'g'ri, tasavvur olaman. Kengaytir desa yo'q deysan. Voy, ey, hammasi shu qadar noodatiy va yana ko'nglim ham ayniyapti. Ozgina vaqt kerakda, keyin sal-pal ko'niksan kerak. Men umid qilaman. Mana ustimizda suv. Xo'sh, nimani kutib turibsan? Tezroq qursangchi. Shoshilma, hammasini hazm qilay. Nimagani o'qib qulamayapti, ha? Ye, joyga tegdi, qolganiga o'zing qurib ol. Yaramas, yaxshigina qurayotgandik-ku. Menda bloklar juda ham kam. Qani, suvga kirib ko'ramiz? Xo'sh, nima bo'ldi? Hammasi joyidami? Cho'kib o'lmayapsanmi yo qulash degan? Wow, biz gravitatsiyani yengdik. Faqat bitta muammo. Qanday nafas olamiz? O'zi boshimni chiqarsam qulayman-ku. Xo'sh, cho'kib o'lay dedi, bu xavfli edi. Bilasanmi nima? Bizga eshiklar kerak. Juda ham ko'p eshik kerak. Shunday qilib biz suv ostida yura olamiz. Sensiz ham daraxt chopishga ketayotgandim, e'tiboring uchun. Chopdik, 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 chopdik. Daraxtni yog'ochga aylantiramiz va ulardan eshiklar yasaymiz. 3 ta yetib qolsa kerak menimcha. Ko'proq yasa xasis, cho'kib o'lasan oxiri. Xavotir olmasangchi, hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi, olg'a suv osti sayohatiga otlanamiz. Balki suv osti koni topib temir ham kovlarmiz. Axir bu bizning birinchi maqsadimiz edi. Nima bo'ya tepaga qurib ketdi deng, yaxshigina yo'l qurayotgandi. Ha, shunaqa. Suvga sho'ng'iymiz. Qulay deyish qiyin, lekin yashasa bo'ladi. Xo'sh, ozgina o'rganaylikchi, nimalar bor ekan baliqlardan tashqari bu yerda? Nima borligini bilmadim, lekin havo yo'q, o'lib ketma tag'in. Ha, bunisi aniq. Faqat hozir tushirib yetdim. Bu eshiklarni men o'zi bilan ola olmayman-ku. Suril, boshni qotirmasdan nimadirlar deb yotibsan. Bunaqa turishda shunchaki blok juda ham sekin chopiladi. Lekin unchalik ham emas, udalasa bo'larkan. Boshni qotiryapsan, undan ko'ra temir qidir. Suqilishni qara, suqilishni qara. O'zing ham hozirgina shunaqa qilding-ku. Ketdimi, o'sha senga sovg'a. Tepangda suv osti koni borga o'xshaydi. Kir unda, nimani kutyapsan? Men oldimga mas. Hu, ana nafas olib bo'lay, yo'q, bo'lmayapti, nimadir qilish kerak. Qani ko'raylikchi, bu yerlarda nimalar bor? O, yo, mis kerak emas, menga temir kerak. Havo tugayapti. Hoziroq eshikni o'rnatishim kerak. Qo'yilsa-chi, qo'yildi, nimaga qo'yilmaydi? Yaramas eshik. Ha, la'nati, tepaga qo'yish kerak eshikni, eshikni tepaga qo'yish kerak. Men senga nima dedim? O'lib ketasan dedimmi? Yo'q, yo'q deysan. U yog'i tepa bilan past farqiga borolmayapsan, yurishingni qara. Oho, shuncha joyga qaytish kerak. Umid qilamanki, sen yo'ldagi eshiklarni sindirmaganning Creeper. Bunaqa olamda qochib ham bo'lmaydi bu yaramaslardan. Yana boshqatdan asahalar to'plaguncha yaxshisi shunchaki yo'lda qoldirilgan eshiklardan yetib olaman. O, delfin oldimga kel, menga tezligingdan ulash. O, rahmat. Bilmadim, delfinni yordamisiz bu yergacha qanday kelardim, lekin men bu yergacha keldim. Xato qilmasam edi. Yaxshi, men mana bu yerda sharoitlar qilib qo'ydim. Zo'r, temir kovlash o'rniga hamma narsalarimdan ayrildim. Sen siqilma, hozir hammasini boplayman o'zim. Lekin siqilsang siqilaver, menga nima? Buncha xavfli yo'l qurasan, sal shuni to'g'riroq qilsang bo'ladi-ku. Men dimjonlar uchun yo'l qurish niyatim yo'q. Xullas, bundan rasvosi bo'lmaydi. Men u yoqqa nima qilishni bilmayman. Hozir chiqsam qulayman-ku, nima qilay men? Nimadir o'ylab topish kerak. Topdim. Ana uni ko'ryapsanmi? Cho'kak kema borga o'xshaydi. U yerda esa temir bo'ladi. Cho'kak kema zo'r-ku, faqat u qayerda? Men negadir ko'rolmayapman. Ana, to'g'ringda. G'ilay, shuni ham ko'rolmaysanmi? U ona ko'rganga o'xshayman. Rostdan ham kema, dahshat zo'r kema. Ha, bundan zo'ri bo'lishi mumkin emas. Mayli, tupur kemaga. Menda undan ham zo'r g'oya bor. Qayiq qo'yib o'tirib ko'rish kerak. Ha, rostdan ham qiziq nima bo'larkan? Menimcha qayiqni o'zimiz bilan tortib ketsak kerak-u, lekin mana tekshirib ko'rish kerak. Eksperiment X, o'tirib ko'ramiz. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Men ham o'tirib ko'ray. Nima? Butun dunyo ko'z oldimda aylandi. Men o'zimni tirikdek his qilyapman. Xuddi butun dunyo yangi bo'yoqlar bilan bo'yalgandek yoki butun dunyo 180 gradusga o'zgargandek. Sababi xuddi shunday ham bo'ldi. Qayiq haqiqiy chet ekan bu olamda. Faqat bundan tursak nima bo'ladi? Mana shuni bilish kerak. Tagimizda buzilgan portal. Hozir shartta qayiqdan chiqib suvga otilib kirishga ulguramanmi yoki yo'q? Undan oldin mayli, hamma narsalarni tashlaychi har ehtimolga qarshi. Xo'sh, tekshirib ko'ramiz. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 ketdi. Meni hech qachon unutmanglar. Meni osmon o'z bag'riga tortyapti. Tushunarli, qayiqdan tushish 100%lik o'lim degani. Yaxshiyamki hamma narsasini suvga tashlashga ulgurdi. U suv osti puvaklari ular qayiqni buzishi mumkin. Yaxshisi u yerga bormaslik kerak. Qiziq. Men qandaydir qilib ustimni yopib, mana shu qayiqdan baribir tusha olamanmi? Yo'q, qandaysiga ustiga blok qo'yaman men axir. Ye, oldingi teleportda ishil qilganimda tagingda paydo bo'ldim. Bu degani men tirikman. Nahotki qayiqdan tushishda tuzukroq usuli bo'lmasa, jahlim chiqib ketyapti ustiga blok qo'ya olmayotganimga. Ha, mayli, men nima qilishni bilaman. Hozir shartta turib, blokni qo'yishga ulgurish kerak. Yo'q, bu shunchaki ilojsiz. Heh, endi osmonga jimgina qulashga to'g'ri keladi. Rostdan ham qayiqni tagida paydo bo'ldim. Nafas rostlaymiz. Magma kublar seni o'zidan itaradi. Nima? Nega shuni ertaroq aytmading? Yo'q, nimaga? Bo'ldi, hamma kemadan yo'lni davom ettiramiz. 1 2 3 ketdi. Top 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 turib, top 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 turib, qayoqqa yuraymiz? Yana bir cho'kan kema, nahotki uning ichida bizga kerakli bo'lgan obsidian bo'ladi. Yo'q. U hech bo'lmasa birinchi temir va nihoyat temirimiz bor. Faqat bizga ko'proq kerak edi. Qani yo'lni davom ettiramiz. Bilasanmi nima? Kimdir o'zini qurbon qilish kerak. Mayli, bu men bo'la qolay. Narsalarimni ushla. Qurbonlik, lekin nega sen o'zingni qurbon qilib quyoshga uchib ketyapsan? Yorib ketasan-ku axir. Ikarus, nega bunday qilding? Shunchaki axir mana bu daraxtni tagiga kelib, keyin bemalol tursa ham bo'lardi-ku. Buni qara aqllini. O'zingcha aqllisan-da, mana men ham tirikman. Hozircha. Mana, hozir ozgina qoldi, men undanlay bor yo'qol hammang. Narsalaringni bekor daraxtlarga otding. Endi u yerdan qanday olasan? Men olaman, sen tomosha qilasan. Bu qora o'rmon bizga gravitatsiya qurbonlari uchun eng zo'r joy. Sababi bu yerda daraxtlar bir-biriga juda ham jips joylashgan. Lekin bilib qo'y, men narsalarimni qaytarmasdan qo'ymayman. Men ham tosh asboblar yasab olishim kerak. 4 ta verstak bekinmay kerak. Men oltin kirkani ushla, men qaytarib oldim mana bu narsalarimni. Aytganimni qilaman, sen yuribsan pachoq. Kirkani omadi bor edi, sen esa u bilan bir dona ham ko'mir kavlamading, to'g'rimi? O'zi 32 ta blokka yetsa. Xo'sh, agar hozir yuqoriga qarab kovlasak, bu degani biz pastga tushyapmiz. Shuning uchun biz yuqoriga kovlaymiz va temir topamiz. Qanday g'oya? Bosh og'ritadigan. To'xta, savolimga javob ber. Ko'rinmas odam ko'zini yumsa, nimani ko'radi? Suv osti koniga duch keldik shekilli. Bu ajoyib. Bu degani biz bu yerda bemalol temir kovlashimiz mumkin. Bu safar ancha ko'proq eshik yasab olganim bo'lsin. Qani, ket temir kovlaymiz. O, birinchi o'ljani ko'ryapman. Yo'yamiz. Faqat bu ozgina noqulayroqdek. Menimcha tagimizga blok qo'yishimizga to'g'ri keladi. Mana bunday qilib umuman olganda bu katta muammo emas, kovlashni boshladik. O'zi 6-7 ta temir kovladik. Shuncha pecha qo'yib nima bor edi? Temir pishyaptimi yoki eriyaptimi? O'sha o'ylab topdim, eshit. Gravitatsiya aylansin, aylansin. Bililib. Bolta bilan biz o'zimizga blok kovlaymiz va yana paqir ham. Ma ushla boltayni, paqirni o'zi yasa. Bu degani biz yaqinlashdikmi? Ha, faqat bir qadam yaqinlashdik. Yasamayman deding, mana yasading, pachoq. Oxirgi temirga qalqon. Hozir boyaga qora o'rmonga qaytamizda birgala daraxt chopib lava ko'li qidiruvini boshlaymiz. Faqat savol, qanday chiqamiz o'ylanadi. Menda havo tugadi, umuman e'tibor bermabman. Hozir o'lib ketdim. Qani ochilishi qani. Huh, bittagina jonim qoldi. Qandaysiga quruqlikka chiqsak bo'ladi. Hattoki qayiq ham qo'ya olmaymiz suvni tagidan. La'nati, qandaysiga qayiqni qo'ysa bo'ladi ya, o'lib ketamiz-ku hozir. Sen o'ylab top, men esa xavfsizlikda seni kutib turaman. O'xshadi, o'xshadi. Ajoyib, men senga ishonardim. O'zi qanday qilding? Lavidariyani ustiga bosdim, o'xshadi. Baba IQ cheksizda, прям kvadrillion ming. Qani sakradik. Surilib tur, semizligingni deb men sig'masam o'ldirman seni. Endi bo'lsa boltayni ishlatda ko'pgina bloklar kavla. Ular bizga albatta asqotadi. Lava tomon otlanamiz, qattaligini ham bilmasdan. Aytgancha e'tibor ham bermabman. Menda atigi bittagina jon bor, to'ldirib olsam yaxshi bo'lardi, nimadir yeb. Ha, nima, meni yeysanmi? Ovqat yo'q menda ham.